Bepul taqdimotga qatnashib, daromadingizni 1000 dollarga oshirish imkoniyati endi sizda bor. Ayniqsa, Cityliklar, yaqinroq keling. O'zbekistonga yaqindagina kirib kelib, katta shov-shuvga sabab bo'la olgan Eva Product Rossiya kompaniyasi o'zining premium taqdimotiga taklif etadi. Siz u yerda kompaniya разработчик i va top liderlari tomonidan kompaniya va mahsulotlar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Mahsulotlar degustatsiyasi va sovg'alar sizni kutmoqda. Joylaringizni hoziroq band qiling. Hammaga assalomu alaykum. Rossiya kompaniyasi bo'lgan, hozirgi kunda top 1 kompaniyalardan biri Eva Product kompaniyasi O'zbekistonda, Toshkent shahrida rasman ochildi. Mana, mana million. Mana, mana million. Hammaga assalomu alaykum. Men 5 yillik сетевик, Eva kompaniyasi top lideri Usanova Zulayho bo'laman va sizlarni ham, uyda o'tirgan ayol qizlarimizni bemalol 1 so'm pul tikmasdan onlayn uyda o'tirgan holda ishlashga taklif etaman. Manzilimiz Toshkent shahar, Maxtumquli ko'chasi, Atrium savdo markazida joylashgan. Kela salim, mani go'zalim, labingda bola sali, qancha kerak yurasalim, mana, mana million. Kompaniyamizga registratsiyadan o'tish bepul, kelib 1 so'm pul tikmasdan turib ishlanadi. Mana shunaqangi mahsulotlarimizni sotuvi orqali ball qilib katta katta daromadlarga chiqishingiz mumkin. Mana, mana million.